Selamun aleyküm aziz abunachilar, Arzon Savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qondagi barcha arzon tovarlarni optim narxlarini sizlarga namoyish qilamiz. Do'stlar, dushanba kuni video chiqmagani uchun albatta uzr so'raymiz, chunki havo qattiq bo'ldi, shamol qattiq bo'lganining sababiga video qila olmadik, ko'p sotuvchilar chiqishmadi. Bugun mana sal quyosh chiqib, ham shamol qattiq do'stlar. Hozir mana shu joydan optim narsalarni, mana optim tapchikalarni pastchasini, mana krasovka, makasina, turetski, xitoydiki hamma narsa bor ekan, hammasini tanishtirib o'tamiz do'stlar. Albatta videolarimiz yoqsa like bosib, chiroyli kommentariya bilan bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz do'stlar. Barchaga rahmat. Videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilamiz do'stlar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugungilaridan optim narxda ayollarning krasovkasi, tapchikasi, hozir mana qanday rezinka tapchikalari ham bor. I zo'r krasovkalar hammasi. Asosiy shu apamizda Turkiya apasida asosiy. Turkiya, ya'ni Turkiya, Xitoy. O'zimizda Qo'qon bormi? Yo'q. Qo'qon yo'q. Do'stlar, mana Qo'qonniki yo'q, faqat Turkiya yaxshi narsa. Xitoy tapchikalar bor. Mana ular qaytdiki, bular ham Turkiya. Turkiya ham. Bu ham Turkiya ekan do'stlar. Hammasi Turkiya ish ekan bu yerdagilar. Endi do'stlar, mana shu tepasidan sekin boshlaymiz. Hozir mana qanday ana krasovkalar qaranglar. Rasa zo'r krasovka, chiroyli. Hozir hammasini narxini tanishtirib, shu optim narxida eng arzon narxini aytishadi oxirgisini. I donasini ham so'rab ko'tamiz. Donaga ham o'sha nechpa sotishyapti, yo optimga o'sha nechpa berishyapti mana shularni. Hozir mana shu krasovkadan boshlasak. Kimda mana shular? Nechpa bo'lyapti ular? Donaga 230. Donaga 230. Optimgacha, optimga qancha qilib beryapsiz? 200. 200. Optimga 200 ming ekan do'stlar. Donaga 230 deyshapti. Bu ikkalasi bir xil. Do'stlar, mana ikkalasi bir xil fasoni. Mana har xil shu 200 ming so'mdan deyshapti optimga. Eng oxirgi narxim bu, yana tushasizmi? Ko'proq olaman desiz. Ha, bo'ldi. Endi bularichi, ha, qimmat. Bular donaga 160. Donaga 160 dan ekan bular. Kozi 160 dan. Hammasi. Do'stlar, hammasi donaga 160 ekan. Toza koja, turetski ish ekan do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda chiroyli. Sifati. 125. 125 ming so'mdan o'sha pachkaga berishyapti-ku optimga. Bitta do'stlar, o'sha har kuni bozor bo'ladi. Bitta o'shan hisobiga optim ham, hamdona ham berishaveradi. Agar kimga ma'qul kelsa, kelishlaringiz mumkin, qiziqishlaringiz mumkin, hamdona ham optim bemalol savdo qilishlaringiz mumkin. Hozir mana ularni aytdik-a, 120 dedik-mi opa? 120 ming so'm. Endi mana chiroyli krasovkalarni tanishtirib o'tamiz. Donaga 180 ming sotiladi. 180 donaga. 200 bahoyda 180 sotilyapti. 180 eng oxirgisi donaga. Donaga. Eng oxiri 180. 180. Pachkaga 155. 155 ming pachka narxi. Do'stlar, mana xohlaganlaringni tanlab olasizlar 155 mingdan. Juda chiroyli qilib, mana ustilar to'qilib rasvetkalar bor, mana ko'rishlaringiz mumkin. Padojlari ham zo'r qim. Bular toza Turkiya. Do'stlar, bular toza Turkiya ekan, mana shular. Shu aytganimizdek 155 ming so'mdan. 45 mingdan tanlang. Mana endi mana ular. Qaysilar qaytgacha bir xil narx bu yerda endi. Mana ular. Bu yerda ham? Mana shu bir xil. Maykacha. Do'stlar, mana shu kecha bir xil narx ekan hozir. Endi hozir. Bu alohida. Bu alohida. Ha, bu necha pul opa? 230 ming. 230 donaga. Optimgacha opa bular. Optimga 200. 200 ming so'm optimga. 30 ming farqi bo'lar ekanda. 30 ming 40 ming a. 200 ming so'm. Turetski narsa do'stlar, bular hammasi. Hozir mana ularni ko'ramiz, mana to'qilgan qilib chiqilgan chiroyli, mana har xil rasvetkalari bor. Aytlari ochiqlari ham bor ekan. Mana shunisini olib ko'rsatamiz hozir. Bular hammasi bir xil narx opa bular a, bu yerdan mana shular. Nechi pul bular? 180 ming. 180 donaga, ha. Optimgacha pa? Pachkaga 145 mingdan. 145 ming so'm mana shular pachkaga. Do'stlar, mana yengil ish Turkiya, toza ish, juda yaxshi do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Turetski narsa o'zi yaxshi narsa, o'zi hamma biladi Xitoydan ko'ra. Endi mana qangi to'plichalari ham bor ekan. Ular donaga 115. Donaga 115, ha. Hozirgasi yaxshi ekanda bular, hozir havo issig'iga yengilgina. Pachkaga 95 ming so'm. Eng oxirgisi ekanda, eng oxirgi narxi 95 ming so'm pachkaga. Rasvetkasi mana to'rtta rasvetka bor.
xohlagan svetlaringni tanlab olishlaring mumkin. Endi hozir bag'dagiga mana to'qilgan narsalar bor ekan bu yerda. Juda chiroyli, metlar yaltirab turibdi. Mana qorasi oqim. Mana ularmi? Donaga 180 sotilyapti. Donaga 180 ekan Turkiya. Optimgach 155 ta. 155 ming pachka narxi, o'sha eng oxirgi narxi deyshyapti. Endi albatta kimga qiziq bo'lsa do'stlar, nomerlarni qoldiramiz. Bemalol so'rab qiziqishlaring mumkin. Agar chiqarib yuboringlar desa ilojisi bor-a, kimdan? Chiqarib yuboringlar desalaring bemalol sharoitlari bor, chiqarib berishadi. O'sha Qo'qondagi xizmatini, yo'l kirasini o'zlaring o'sha kelishilgan holda do'stlar. Mana ular ham setkali, juda chiroyli qilib to'qilgan, ustida bunaqa popkichalari bor ekan. Bular necha puldan kimdan? Mana shu qalaqolchiliklar, pachkaga 105 ta. 105 pachkaga? 105 ming so'm. 145 sotildi. Donaga 145 ming so'm. Do'stlar, mana 40 ming farqi bor. Aha, qalaqolchilik yo'qlar. Pachkaga 100 dan, donaga 140. Pachkaga 100 ming so'mdan ekan do'stlar, mana Turetski ish. Aman sifati zo'r. Rasvetka bor, 100 ming so'mda mana shu 3 xil rasvetka tanlab olishlaring mumkin. Buni ikkalasi bir xillar. Bir xillar, ha, rasvetkasi boshqa ekan. Buni to'rburchiroq ekan-a, bular kimda? Dumaloq, buniki to'rburchiroq ekan. Hammasini o'ziga yarasha chiroyi bor-da. Bular necha pulda asl endi? 125 pulda donaga. Donaga 125 ming so'm. Pachkaga 100 dan. Pachkaga 100 ming so'm. O'zi siz bundan boshqa tushunmaysiz-da eng oxirgilarini. Oxirgisini aytingda, ha. De ko'rgan odam olaman desin. Donaga 130 ming so'm do'stlar. Kelib donaga ham savdo qilishlaring mumkin, agar mana shu narsalarni ma'qul kelsa. Agar sotgan olsalaring, albatta mana shu narsalarni optim o'sha narxida, o'sha arzonroq 30-40 ming qilib olishlaring mumkin do'stlar. Mana shularni 100 qancha deskin noy? Pachkaga. Pachkaga 100 ming so'm do'stlar, mana o'sha donovaga o'sha 140-145 sotyapsizlar. 130 sotyapsizmi? 130 ekan sotishyaptikan. Pachkaga o'sha 100 ming so'm deyshti. Keyin mana do'stlar, bunaqangi chiroyli ustida gullar urilgan ramashka. Turkiya ish ekan. Aman do'stlar, vesi ham vabshe bilinmas ekan vesichi. Paypoq kiygandek bo'lar ekansiz, buni kiyib olsiz. Juda mana yengil ekan do'stlar, sifati zo'r. Turetski ish. Mana padojlari. Ko'rishlaring mumkin. Pachkaga 95 ming so'mdan. Donaga 130 deyapsa. Keyin mana shularni yangi bozorda necha pul sotyapti? Mana shulardan. Narigi bozorda bular qimmat 140-150 sotiladi. 150 sotilyapti. Siz bayta 130 beryapsizmi? 130 donaga. Pachkaga 95. 95 pachkaga do'stlar. Mana 95 ming so'mdan mana rasvetkasini tanlab olasizlar. Qancha desa bora misol mana shu narsa chiroyli ekan-da. Qancha o'zi yangili ekan do'stlar. Qancha desalaring bo'l, bemalol zakaz qilishlaring mumkin. Shu aytganimizdek, shu O'zbekistonda 12 ta viloyati bo'lsa, barchasiga yetkazib berishga shu sharoitlari bor. Bemalol qo'ng'iroq qila olasizlar. Qolgan narsalarni shu nomerlarni qoldiramiz, gaplashasizlar do'stlar o'zlaring. Manaqangi mana setkali bunisi ham Turetski yangili ekan. Ishi, ha, buni padoji ham yaxshi padoji ekan-da buni. Padoji ham yaxshi padoji ekan do'stlar. Turetski juda zo'r ishlam ekan mana. Optimga necha pul kelgan mana shu? Optimga 145 dan. 145 optimga. Donagacha 180 sotiladi. Donaga 180 deyshyaptikan. Endi do'stlar, bu o'zi optim bozor. Anaqda donovo sotadigan bozorimiz bor, o'sha yangi bozor deyiladi. Misol bitta mana shu 180 deyshyapti, hatto 200 aqda mana shu narsalar bo'ladi o'zi. Eng kamida 200 ga berishlari mumkin. Bitta ham o'sha kam qo'yilgan holda o'sha tezroq sotilish uchun o'zlar tarqatsa, o'shaning uchun tez-tez sotilish uchun o'sha 30 ming, o'sha 40 ming shu kam qo'yishadi. Aqda uje narx boshqa, hamma joyda har xil o'ynaydi, o'zlaring bilasizlar do'stlar. 145 ming dedingizmi, ha? 145 ming pachka narxi mana rasvetka bor. Bundan boshqa svetlari bormi yo'qmi? Mana shu ikki xil svet o'zi chiroyli svet ekan-da. Endi mana qanga upakovka qilingan do'stlar, bu ham Turetski, vesi ham yo'q ekan buni, juda yengil. Pachka rasvetkalar bor. Endi kimdan bitta narsani so'ramayapman. Pachkada nechta bo'ladi bular? 5 tami? Pachkada 4 tali bular Turkiyada. Pachkada 4 taliga. 4 talik. Ha, o'zi 8 talik, 4 ta 4 ta do'stlar, o'sha Ha, ko'p bo'lib ketadi. Ha, 4 tali pachkada bo'lar ekan, o'sha narsani ham aytib o'tib ketay do'stlar. 4 tali pachkada xohlaganlar 8 ta qilib olishlaringdan mumkin. Misol bitta narsani xohlasalaring 4 tali qilib olishlaringdan mumkin do'stlar, mana shu narsalarni. Endi mana ularni oqta aytib yuborsangiz, kinoy. Bular donaga
130 ha? Donaga 100 dan. Pachkaga 100 ming so'mdan bunaqangi oq krossovka chiroyli. Bu o'zi upakovkada bo'ladimi shunaqa yo'q? O'zlaring. Ha, kirib o'pmasligi uchun. 100 ming so'mdan ekan do'stlar, mana bir do'stlar, mana rasvetkalar mana har xili bor. Mana tanlab olasizlar. Xolasalaring yozuvligi, xolasalaring bez yozuv bor ekan. Bemal ko'rishlaring mumkin do'stlar. Hozir klientlari kelib qolishdi. Mana narsalari juda chiroyli ekan. Do'stlar, mana hozir pastda ham mana Turetskiy tapchikalar bor. Bularni ham tanishtirib o'tamiz. Bu yerda mana bularni tanishtirib o'tdik. O'sha nech pildan dedi yana bir qaytarib yuborsak, mana shu 95 dan deyshtdi. Ha. Ey 100 dan pachkaga. Ha, bular 100 dedi. Aha, 130. Endi mana uchalasi. Mana ha, bu beshovi bir xil. Turkiya do'stlar, bular ham mana juda chiroyli. Qilib mana rasvetkalar bor, ko'rishlaring mumkin. Ular paket kiygizib qo'yishgan, o'sha kirib bo'lmasligi uchun chiroyli qilish uchun o'sha shamol bo'layapti mana qattiq. Buni qanchadan beryapsiz? 85 dan hammasi. Donaga 110, pachkaga 85 ming so'm. Mana shu tanlab olishlaring mumkin. Xohlasalaring mana xohlagan rasvetkalari bor do'stlar. Endi pastidagilarga bular Xitoy. Xitoymi bular? To'ralasi ham Xitoy, narxlari ham bir xilmi? Narxlari donaga 75. Donaga 75. Ne 70 oxiriga? Pachkagacha? Pachkaga 45 ming. Pachkaga 45 ming. Do'stlar, mana shuni agar razmer eng kichkinasi qaysi? 45 minglik bor. 47 mingdan mana bu. Bular 47 ming-a? Mana 45 ming. Do'stlar, mana shuni olsalaring juda nima deydi, olib sotgan juda yaxshi narsa ekan. 45 ming so'm o'zi misol o'sha Farg'onada islami, Farg'ona deyman, Samarqandmi, Xorazmmi, o'sha yerda bemalol shuni 70-80 sotish mumkin. Do'stlar, mana shuni o'zini 45 minglik o'sha optim narxida. Agar ko'proq olaman desa 100 so'm, 200 so'm yana tushib ham bera olasiz-da. Aha, pachkadan o'tib berishaveradi do'stlar. Bulardan nechta bildingiz kendo? 47 ming pachka. Bulari 47 ming do'stlar, mana bular ham juda sifati yaxshi. Bu ham rasa o'sha olib sotadigan narsa ekan bular. Bular hammasi 47-da. Mana 47 mingdan do'stlar, tanlov rasvetkasi har xil ekan. Xolasalaring setkali, xolasalaring mana bunaqangi usti yopiqli, bunlar setkali ichi ko'rinib turibdi mana. Xo'sh, endi 45 ming, 47 ming do'stlar. Eng zo'r narx menga mana shu olib sotganlar juda ma'qul keldi. Qancha desa to'y bera olasizmi shundan keyin? Bemalol zakazni qila olasizlar, Xitoyda narsasi do'stlar. Endi mana Turkiya tapchikalar, hammasi Turkiya ham keyin albattagilar. Hammasi Turkiya tapchik ekan do'stlar. Nech bildim, hammasini narxi bir xilmi? 165 ming donaga bular. 165 ming dona sotishyapti ekan bu yerda. 125 dan. Pachkaga 125 ming dan hammasimi? Hammasi bir xil narxda do'stlar, mana shu yerdan ketaveradi. Xo'sh, buni tanishtirib o'tdik. Endi mana setkal. Mana shu to'rovsa, mana do'stlar 57 ming dan tanlab olasizlar. Pachka. Ha, pachka narxi eng oxirgisi. 75-80. Buni aytdik-a bu mana ulardan. Bularda do'stlar, mana ularni aytganimizdek 47 mingliklarni rasvetkalari bor ekan. Mana yana bitta 1 2 3 4. Buni hammasi makacha shakli. Mana rasvetkalar bor ekan, женский, o'sha krossovka. O'sha kimga kerak bo'lsa, makasina bular-a? Женский makasina, chiroyli krossovka makasina ekanda. Bemalol aytishlaring mumkin, zakaz qilishlaring mumkin. Shu aytganimizdek, o'sha 12 viloyatga bemalol chiqarib berishadi do'stlar. Bular ham 47 ming so'mdan. Bu qaytdiki bu kendo? Xitoy, ha? Do'stlar, bular hammasi Xitoy ekan. Ko'rishlaring mumkin, mana xohlasalaring mana jensovka sifati bor ekan, shu materialli, bunisi toshli ustida oq tosh, bunisi qora tosh. Do'stlar, 47. Ha, mana padojlari ham oqi bor ekan, qorasi bor ekan. Tanishtirib o'tdik, ammo mana shu narsalari juda yaxshi ekan olib sotgani. Endi do'stlar, kinoyimizdagi ayollar o'sha makasinasi, tapchikasi, krossovkalarni tanishtirdik. Mana bu yerda yana o'sha narsalari bor. O'sha Xitoy tapchikalar bor ekan. Weber ko'p do'stlar, xohlaganchalaringda 300 xil rasvetka bor. 300 xil rasvetka bor. Qayerdan? Mana shu yerdan-a? Mana shu yerdan pastgacha. 300 xil do'stlar, mana shu yerda rasvetka bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Qancha xohlasalaring to'y berishaveradi, qayerga desalaring chiqarib berishaveradi. Mana bitta eng chiroyli svetini olaylik, mana shuni gulligini. Do'stlar, mana guli bor chiroyli. Padojlari qalin, yaxshi. Xohlagan nima deydi? Svetlaringda bor hammasi. Gullari ham har xil, fasonlari ham har xil. Bunisi ham rezinka ekan. Ha, bu ham chiroyli narsa ekan mana.
Rossiyaga xohlaganlaringcha bormanglar. Do'stlar, o'zlaring ko'ryapsizlar. Narxi sami gilamnisi, narxi hammasida bir xil ekan. Bular ham o'sha naqdami? Eng kamini ayting, kindoy. 30 donaga 29 qilib berasiz. Qaysini? Shular, 29 a. Do'stlar, mana 30 deb sotishyaptikan, o'sha bizning obunachilarimiz uchun kim qiziq bo'lsa, mana shunaqangi tapchikalar 29 ming so'mdan aksiya, mana shu 5 talik razmer aksiya bo'lyapti do'stlar. Bemalol qo'ng'iroq qilib chiqishlaringiz mumkin. Xohlaganlaringcha 29 ming mana shu o'zimizni obunachilar uchun bozorda sotishyapti 30 ming so'm. O'sha 1000 so'm kam bo'lsa 100 ta narsa olsalaring ham juda o'sha bir pachkadan o'zi 5 mingdan foyda qolaradi bir pachkadan. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Rasvetkasini ko'rsatyapmiz. Ana do'stlar. 29 ming so'mdan aksiya tapchikalar. Endi kinoy mana chiroyli krasovkalaringizni aytib o'tib ketsiz. Ha? O'zimga ma'qul kelgani mana shunisi bo'ldi ammo. Xitoy ekan. Toza Xitoy zo'r ekan do'stlar mana. Ha, nima dedingiz? Panda krasovka. Panda krasovka ekan do'stlar. A! Do'stlar, qaranglar mana tayda pandani rasmi bor ekan. Xitoy boplaydi o'mani. Hamma narsani ishlaydi. Mana ulardan 45 ming naqdlar. 40 ming naqd beryapti. Bu sayt ham endi. Hozir 1 minut. Do'stlar, mana shu tapchikalarni o'zini shatda hozir 40 ming so'mdan, 45 ming so'mdan sotishyapti eng kami do'stlar. Yana o'sha dona narxida mana shu yerda o'zida yana shuni aytib ketay. Mana shu krasovkalaringizni bir xil qaysi narxda endi kinoy? Hammasi har xil. Mana ular bir xil hammasi. Aha. Bu qoragacha. Ha, mana oqda. Mana oq chiroyli, shuda bunaqangi zalatis nimasi o'tkazilgan do'stlar. Krasovka sifat, to'pli. Krasovka sifat, to'pli, omon. Shu yosh qizlar uchun rasa zo'r ekan. Hozir narxini aytib, optim narxini aytamiz do'stlar. Optim narxini kinoy. Optim narxi buni 55 ming. 55 ming do'stlar, omon olib sot. Buni boshqa sveti bormi, yo'qmi? Yo'q, bundan bir pachka qoldi. Bundan oxirgisi qopda agar uspet qilib olaman deganlarga mana shu 55 mingdan chiroyli yengil krasovka ekan. Krasovka makasini hozir yosh qizlar uchun Turkiyam, Xitoyam, Xitoydagi ekan do'stlar. Xitoydagi krasovkasi o'sha 55 ming so'mda. Mana shu yo'q. Buni ham. Buni 90 ming pachkaga donaga nech pul berasizmi? 120 ming. 120 ming. Ha, aytganingiz kelsa. Xo'sh, 95 ming dedingiz, mana pumaligi, bir sveti ham bir boshqacha chiroyli svet ekan. Buni nech pul deysizmi? 65 ming eng oxirgi narxi atak. Do'stlar, agar ko'p zakaz qilsalaring, albatta o'tib berishadi. O'sha hammasidan bir pachka olsalaring ham baribir o'sha pachkadan, o'sha bir pachkadan o'tib berishadi. O'sha sharoitini qilib gaplashsalaring albatta do'stlar, mana aytganimizdek bu 65 ming so'm optim narxi. Mana shu bo'lyapti. Endi mana chiroyli krasovkalar. Kinoy, mana ular bir xil, a? Bu boshqami yo? Ha, bu ham pandek. Bundan pachka yo'q. Buni donaga sotyapsiz. Buni donaga yaxshi ketdimi deyman-da? Donaga 100 mingdan sotishdi do'stlar, mana shuni yaxshi ketibdi. O'sha pachkaga o'sha 60 qancha dedingiz? 60 mi? 60 mingdan. 60 mingdan pachkaga berishyapti ekan do'stlar. 60 ming so'mdan hammasi, a? Kinoy, 60 ming so'mdan do'stlar mana olib sotgani. Juda yaxshi ketadigan krasovka, o'sha panda krasovka degan ekan. Mana do'stlar. Panda rasmi bor. Hammasini padoji har xil. Bu ham panda. Yo'q, buni panda emas ekan. Mana shunda 1 2 3 4 5 tasi aytganimizdek 60 ming dedingiz, a? 60 ming so'mdan do'stlar bular. Bu ham 60 ming, a? Bunisi ham 60 ming ekan. Bu ham Xitoy ekan do'stlar. Bu ham juda chiroyli qilib, mana yonlardagi palasalar bir boshqacha chiroyli bo'lib turibdi. Endi hozir mana ularga o'tamiz. Rasvetkalar bor, mana 60 ming so'mdan panda krasovka juda chiroyli. Mana ular. Hozir do'stlar, klientlar kelib qolishdi. Mana shuni narxini hozir bir so'raymiz. Pachkaga 50 mingdan. 50 ming so'm, a? Ammo mana shu olib sotgan yaxshi ekan. Lekin pachka bundan qoldimi yo'q, mana undan bor. Ha, buni qovoring nima, mana undan bor. Ha, rasvetkalar bor. O'sha zakaz qila olasizlar. Bu ham Xitoy 50 ming so'mdan o'sha pachka narxi deyishdi. Bemalol o'sha qizlar uchun do'stlar, buni padojlari oq qilib qo'yilgan. Endi qizlar akkuratni kiyishadi. Donaga 80 ming sotishyapti ekan. Do'stlar, mana qo'ldan kelgancha ko'rsatdik hamma narsalarini. Ayta skilatlari bor. Qancha zakaz qilsalaring albatta yetkazib berishadi.
Do'stlar, bizni kuzatganingiz uchun sizdan albatta minnatdor bo'lamiz. Hozir telefon nomerlarini olamiz. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilib, murojaat qilib, bemalol gaplashishlaringiz mumkin do'stlar. Ayollar uchun mana tapchika deysizlarmi, olib sotgani. Olib sotgani mana turetskiy krossovka deysizlarmi, Xitoydagi bor deysizlarmi, o'sha hammasidan bor. Turetskiy tapchikalar, hamma narsa bor do'stlar. Endi hozir kinoyimizdan nomerlarni olamiz do'stlar. Faqat iltimos sizlardan zakaz bo'yicha qissalaring yaxshi bo'ladi. Kinoyimizda ham o'zlarining oilalari bor, farzand bola chaqalari bor. O'shaning uchun hali telefon qilib boshqa savollarni bermasdan faqat shu ish bo'yicha, zakaz bo'yicha qilib telefon qissalaring bo'lsa, albatta xursand bo'lib qolamiz. Chunki ko'p odamlar shu videoga syomka qilishga ruxsat bergan odamlar o'sha bozorda so'rab, boshqani so'rab telefon qilishyapti, deyshapti. O'shaning uchun sizlardan shu iltimos qilib qolamiz do'stlar. Hozir nomerlarni olamiz kinoyini. Kimga mana shunaqangi narsa kerak bo'lsa, bemalol chiqib savdo qilishlaring mumkin. Do'stlar, endi hozir nomerlarni olamiz. Endi apa nomeringizni aytsangiz klientlarga. 91li 202 95 90. Do'stlar, yana bir marta aytyapmiz. Mana shu narsalarni Turetskiy, Xitoy, mana tapchikalarni bag'uzlar birinchi qo'l, mana hammasi Turkiya narsalarni. Mana shu bozorga o'zlari tarqatishadi. Do'stlar, hozir o'zim mana shu yerda turib, misol hamma narsani eshitdim. Misol bozorchilar kelishdi, so'rab bilib ketishyapti. O'shaning uchun apamiz birinchi qo'llar uchun o'shani shag'dan olishga harakat qildik do'stlar. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Faqat o'sha kechasi telefon qilmanglar, oilalari, o'sha uydagi nimalari bor, shuni so'rab qolamiz iltimos qildi barchaga. Do'stlar, videomiz 9dan 5 gacha bemalol telefon qilaveringlar do'stlar. O'sha ish vaqti bo'ladi, shu bemalol suhbat qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, videolarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, albatta like bosib, bizni qo'llashingizni so'rab qolamiz. Barchaga rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar.